Assalomu alaykum. Inspektor Abdurahmonov. Komandir, Yaxshi yaxshimisiz? rahmat. Hujjatlaringiz. Mana hozir. Mana. Muddatda o'tgan qarzdorligingiz bor ekan. Ha, shunaqa. To'g'risini aytsam, shuni to'lash ilinjidaman. Kira qilaman mashinaga. Xudo xolisa to'lab qo'yaman, komandir. Mashinani shtrafnoyga qo'yamiz. Yo'q, unaqa qilsangiz men bola chaqamni boqolmay qolaman. Nima qilay? Qonunni buzib sizni qo'yib yuboraymi? Yengilroq nimadir bo'lsa yozib bering, iltimos. Yengillik yo'q. Qonuniy chora ko'ramiz. Abdurahmonov, Labay. Malibuni ham hujjatini tekshirib ol. Xo'p bo'ladi. Hozir. Marhamat. Ketishingiz mumkin yo'q. Mashinani jarima maydoniga qo'yamiz. Komandir, aybim Sparkda kelganimi? Tushunmadim. Yoki u Malibuga o'xshab yuqoriroqdan tanishim bo'lmaganim? Ortiqcha gapirmang. Sizga nisbatan hozir qonuniy chora ko'raman. Xizmat vakolatimga qonuniy chora ko'rish kiradi. Qonuniy chora ko'rasiz? Ha, shunday. Unda men ham qonuniy chora ko'raman. Qonun hamma uchun bir. Kimsiz? Ochilov. Ishdaman. Bu yangi kelgan inspektorlar mana bunaqangi yulduzchiga tezroq, osonlik bilan erishishni istab qopti. Mana shunaqangi kasbini suiiste'mol qiladigan xodimlarni kasriga fidoyi xodimlar ham xalq ko'ziga yomon ko'ryapti. Sinovdan o'ta olmadi. Hujjatni ber. Ertaga ikkala uylanyapman. Xonamda kutaman. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi.